Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Yakshanba, xudo xolasa 17-mart bu qismga chiroyli qilib Matislardan taqdim etdik. Akalar, like bosamiz, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akalarimiz obuna bo'lib ko'rishlar iltimos qilamiz. Xudo xolasa bozor avjida, tayyor banki bori bor. Variantga, barter, bank hammasidan video qilib tayyorladik, xudo xolasa. Shu endi sizlardan like bosamiz 300 mingga, xudo xolasa oz qolyapmiz. Yozini bosamiz akalar. Hamma mashinadan so'mga qilib chiqaramiz, xudo xolasa bugun. Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridamiz. Yakshanba, xudo xolasa 17-mart chiroyli qilib bu qismga Matislardan taqdim etishga harakat qilamiz. Mana Matislar ko'rib ko'rasizlar, bozor avjida xudo xolasa. Necha yili buni? 2008-yil. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Lyuks mashina. Lyuks mashina. Kraskalarichi? 20-30% kraskasi bor tugul. 20-30% kraskalari bor. Old orqalari yaxshimi bu tugul? Yurishtirishi. Yonboshlari. Yurishtirishlari qanaqa? Yo. Akkumulyator holatimiz. Hamma yo'q zo'r. Akkumulyator yurish. Netam bor. 160 ga chiqmasa ham o'lmasin. Aha. Ajeti ham bor. O'z nechiga chiqadi Matiz? 3100 deyapti. Yo, 180. Qarab chiqqan yurasi bo'ladi. Xo'p, chiqolli lolam polik. Oni o'ldiraydi. 2014. Orqalarini ham chiqaraydi. Ha. Yemin çekici çıktı. 120 milyon geldi. Ben onlar ne yapalım? Ağzından 1-2000 dolara da varyantı bir arayacağız. O yampul 6-7 ay geldi. 6-7 ay. Orkada bana görünüşler hakeler. 2000 tepe. Metalları bor. Çakilerini görüp bu arası lan bana. Pistanlarla ne göreyim ki bunu hani? Pulu yam kımmet mi çünkü? Kanca değmez. Buna ne yakalım zaten? Ha. Soramazsın. Hop. 3000 dolara sattım bana. 3000 dolara. Pazarda yok o pul gibi ki. Gör vallahi. Gap yo'q. Bir kun minib sinab o'tkizib xona g'anni qilib olamiz. Tekshirib minib ko'rib olamiz, beqiz olamiz. Faqat naqdkami? 1000 dollar bo'lsa ham chiqarib bera olamiz bank hisobiga. Bank orqali. Bizga naqd bo'lsa yana yaxshi. 1000 puli borga bank orqali chiqadi. Chiqarib bera olamiz. Qaysi nomerni qo'yamiz? 33lik. 33lik. 172 99 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. O'ta go'zal. 1 oy davomida 7 kg'dan 10 kg yoki 2 oy davomida 15-16 kg vez olmoqchi bo'lsangiz va ozg'inlikdan qiynalib ketgan bo'lsangiz, Sofsado internet magazini sizlarga Indoneziya davlatida ishlab chiqarilgan mana bunaqa jenshi mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bu mahsulotlarimiz zararsiz va uy sharoitida vez olishingizga yordam beradi. Agar bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, videoning ostidagi nomerlarimizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Do'konlarimiz Moskvada metro Avtozavodskaya 3-chi yo'qotdan chiqishda Sankt-Peterburgda Senoy plosht, ulitsa Sadovoy 32. Do'konlarimizga kelib olishingiz yoki Rossiyaning boshqa shaharlariga kirish pochta Rossiya orqali olishingiz mumkin. 4 kun 5 kun ichida yetkazib beramiz. Yili chiqarib bor Yevropa. Yili 2006-yil. Metallari bor ekan. Metalli bor, shart bor. Motor xadovoy zo'r. Motor xadovoy zo'r. Kraskasi chiqdi. Kraskasi 20%. 20% kraskalari bor. Motor xadovoy zo'r. Mana bu tomondan ko'rinishlari, mashinaning holati. Bu yerda yangi balon. Ichlarini ham bor. Assalomu alaykum. Chexol polik. Old orqasi yaxshimi butun mashinani? 400 ming tablo, pioner magnitofon, metan bor, polik, chexol qilib bo'lgan. Patolog stokalari. Berik uka 160 ga chiqmaydi. To'g'ri aytdi. Bizning avatar keldi. Shaffoflar. Yazi shaffof 23. Butun mashina bu. Mashina butun. Chaklari mana. Ko'rinishlari. Qancha deymiz buni hojaga narxini? So'ramaydigan qilib aytaymi? Ha. 2800 dollarga beraman. 600 dollar pul bo'lsa qolganini kreditga beraman. Kredit bank orqali. Bank orqali. 600 puli bor. 600 puli bor ekan. Ana bo'lmasa. Naqdga 2800 dollar. Naqdga 2800 dollar. Telefon nomeringiz. 94lik. 384 384 1045. 1045 raqamlariga aloqaga chiqib olasiz. Mana meniki mashina olib qo'ying. Bu ham sizdan. Necha yil? 2012 yili. 2012 yil. Kondisioneriga ishlayapti. 2800. Lux kondisioner, stanlov rangda, yumshoq balon. So'ramaydigan qilib dedi. Xo'p, akkumulyator holatimiz. Kondisionerga ishlaydi. Kondisioner ishlaydi. Oldi us litrlari. Hamma yo'q uradmi? Kraskasini Kraskasi bu yerda bor. Yo'q, bu yerda bor.
teştirip körü balına uğradı. Çek hol akeler, lilolum, polik, stokya, patolog bana. Hol atlarımız. Magnetofon. 328.000 yürgen eken o şimdi. Metalları bor. Metalları bor. Bunun narxini qancha deymiz? Bunun narxini bo'ladigani 3600. Bo'ladigan narxi 3600. 800 dollar puli boriga bankga bera olamiz. Ana bo'lmasam 800 puli boriga bank orqali kelishamiz. Kelishamiz. 3600 bo'ladigan narx. Bo'ladigan narx 3600. Nomeringiz? 94 384 145. Kimga ma'qul kelsa, shu nomerlarga aloqaga chiqib olishlar mumkin. Buni yili necha? Xo'p, akalar, navbatdagi matisimiz 5 ta kana bu, 2007-yilda ishlab chiqarilgan, 270 ming yurgan. Egalarining nomida ekan. Xo'p, beraman 1.5 ming. 1.5 ming puli bor. Voymoy kelishoramiz. Qancha muddatga? 1 yilgacha. 1 yil, 10 oymi, 1 yilmi? 10 oymi, 1 yilmi beramiz deyapti. Aloqaga chiqa olasizlar. Gazlari bor ekan. Salon akalar, lilolim poliklarimiz, rul holatimiz. Ko'rishlar mumkin. 643 ming tablo. Gazlarni ham ko'rib qo'ying bir yo'l ochib. Qani? 3700 dollar o'tsa. Ha, gazlarni. 3700 dollar. 3700 dollar. Fotolarda. Mashina nimani holati? 75 talik hujjatlari bor. Xo'p, 75 talik metan. Hujjatlari ham bor. Best. Xo'p, narxi necha pul deyapsiz o'zi buni? 1.5 ming bo'lsa telefon qilsa gaplasha olamiz. Kelasamiz aholiga. Telefon nomeringiz 99lik. 99lik 328 128 71 77. 71 77 raqamlariga aloqaga chiqib olamiz. Tez-tezda qilishsin, oladigan olib sotib yuboraman. Bo'ldi. Yili 2007mi? Sariq rangda mana akalar. Taksi uraman degan obunachilarimizga. Hop, mashina butun oldi orqalari. Balonlari yaxshi. Kelsalar qo'yilgan joyi yo'q. Ulangan, netgan joylari yo'q ekan. Mana salon. Tablo, magnetofon. Metani bor. Metallari bor, dokumentlari zo'r, hammalari yaxshi. Dokumentlari zo'r. Xo'p, akalar. Pasporti yo'q. Oldilari pechat ham yo'q. Oldilari pechat. Metan bor. Eng qiziqarlisi, mana puli ham arzonda. Qancha deyapsiz buni? 2.5 ming naqd pulga olsa berib yuboraman. 1000 dollari bo'lsa ham berib yuboraman. 1000 puli borga ham berib yuborasiz. Kelishib olaman. 2.5 ming naqd puli borga ham. Kishtirga bo'lsa sotaman. Kishtirga ketadi. A, telefon nomer qaysini qo'yamiz? 94lik. 94lik. 727. 727. 0774 0774 raqamlariga bizdan chiqsa 5 so'm 4 so'm o'tib ham beraman aka. Ana Mustang uzdan deysizlar 5 4 so'm o'tib ham berilar ekan akalar mana. Yap yo'q mana metallari. Yurishtirishlari ham zo'r. Yurishtirishlari zo'r. Orqada mana ko'rinishlari. Narx qaytib bor, uni ham ketadigan xil osmondan kelmaydi. Bor. Ha? Ana. Banki bor buni aka tayyor. Aka tayyor. Necha yili buni? 2010. 2010-yilda ishlab chiqarilgan akalar mana Stanley rangda tayyor banki bor ekan. Kimga qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, bank haqida ma'lumot beraylik boshidan. 35 million olingan. 35 million olingan. 6.5 million to'lov bo'lgan. 6.5 million to'lovi to'landi o'sha, 2 yillik. Shunda 2 yillik bo'ladimi? Xo'p, qolgani endi shu oyma to'lab borilaveradi. Nech pul so'rayapsiz oldindan? 1600 dan tushib beriladi. 321 oradi. Gazda. Metanda? Chexol polik. Prostoya mashina? Ha, prosto. Prosto. Prosto bolalar. Ha. Mashinaning holati mana orqadan ko'rinishlari. Metan bor ekan. Akkumulyator holatimiz oldilari. Kraskasini aytdingmi? 20% bor deb hisoblayapmiz. Oylik to'lov qaysi masalan? Ha. 2.800.000 dan 1.5 millionga tushib. 1.5 millionga tushib boradi. Xo'p, 2 oyligi to'lanibdi akalar.
Hop, 1600 keliştiramız. Ha, çüşmeramız. Numeriz? 90 bellik 30 rakamları yalakoya çıkıp balon orası akeler. 2006 akeler 2006 yıl Matisimiz bana görüşüyle mümkün tuttu yenge balon kiraskeleri çi kiraskesi uyulmaga dıtıpı bulmaga rengi uçup gitken de kondan pasını asfijit ki geldi bir kottan asfijit ama yok radın olur bir tane bu bir tane yenge bir yıl bu olur sizge tırışçılığım dekhançılığım bu dekhançılığım bir kol maşini ilgelerden bir kol menişken eken salonların yanı köyünde motorunu kürsatıp beylik metan bor motor holatimiz mana chaklari ko'rib ko'rasizlar akkumulyator holatimiz oldi usli turlari mana balonlar yaxshi holatda xo'p metanlari bor zapaskalari bor ekan chaklari metani 22 yili Külüçen teyme yaptı yok. Külüç teyme yaptı. Yok külüç ne kadar? Yok külüç ne kadar? Yok külüç ne kadar? İyi gel yok. Bunun arka kança değil mi? 4000 kemi var. 4000 keleştiramız. Evet. Variant yolları bu mu? Keleşi var mısın? Telefon kılıçsı. Alokayı çıkışı olsun ha? Ha. Bugünkü bozor nakke kança gibi bir madde sırf olmasa koşulsa alakaya çıksın. Şimdi gelişe oramız kese telefonlaşıp görüşe oramız. Anjon şahrının moşinası. Anjon şahrının moşinası. Telefon numarız? Telefonumuz 88'lik. 235. 70-73. 70-73 rakamları ki alakaya çıkıp boğulanışıyla mümkün. Bozor izi versin. Ne çeken bunu yeli? 2007 yıl akeler. MX mi bu? MX ya. Kiraskası bağım hake? Kiraskı bağım. Bu adam. Materyalin kontrolü işlep durdu. Kapot kirli oda mı? Cisi veren de hakeler. O matisimiz görüp durdular. Metalları bor hakem. Orkada bana görünüşler moşinanı kol attı. Tanır öpke lakı pulgen. Salonu gelirken motor. Top lüks moşine, polik, sidine kolatlarımız, patologları, rul kolatlarımız bana görüp bu orasılar 381 bin. Tablo, magnetofon, metambor. GCV. Nölde motoru kıpı öldü. Aha. Yenge akümülatör. Akümülatörleri yenge. Oldu uslu itir. Çakları, balonları zor. Gaz balonları ev yenge. Aha. Ne çiğli bunu gaz balonda? 18. Yakışı çakları yani. Kozonları yani bütün eki. Kanca diyemiz eki bunun arkana? 3800 kâmi bu. 3800 dolar kâmini kıberemiz ha? Hop. Variant yolları için bank, barter yolları. Ne oldu? Devu maşinaları. Devuları gibi barter bu. Bugün gibi bozor verme geliniz bu madem mi? Ama hafif soru yap. Keleşemiz. Keleştiri veriyemiz. Numeriz. 90 TL. Yetme geleceğiz. Kapanki balon bozor. Telefon numeriz? 90'lik. 90'lik? 100 karabar. 0509. 0509 rakamları gibi alakaya çıkıp. Balon orası ile 24 saat alakadığımız iş yaptıklar. Bol hoca ki. Ne yılı bunu hake? 2008 yılı. Hop. Kurmadlı abone 2008 yılı işlep çıkarılgan. Matisimiz bana görüşülen mümkün. Ok rengde. Prastoy mu bu? Prastoy ya. Prastoy hakeler. Hani? Metanı bor dur ha? Metanları bor. Metanı bor hakeler. Motor kolatlarımız bana. Pult mutları yan bor hake ne? Evet işleydi. Pultları yan bor işleydi ki. Oldu çakları. Tutta yangi balon yumshoq, chexol akalar, bar, mashina prostoy, nilolim poliklari qilib bo'lgan rul holatimiz 217 000. Xo'p, tablosi.
Stokya patolog mana holatlarimiz. Ochdi. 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 Ha, bu yaxshi. Metan gazlar bor, yangi. 65 tali metan. Chaklari mana ko'rib ko'rasizlar. Buni narxini qancha deymiz? Buni 3.5 mingdan o'tib beramiz, xudo. 3.5 o'tib beriladi, ha? Xo'p. Faqat naqdmi yo'q, variant yo'llari bormi? Bank yo'llariga kelisha olamiz. Bank orqali kelishtiramiz. Mingdan oshiqroq bo'lsa pul chiqib qoladi. Mingdan oshiqroq puli bo'lsa aloqaga chiqish og'risini. Telefon nomeringiz? 99-lik 99-99-99-96 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Yili nechchi buni? 2009-yil akalar navbatdagi oq rangdagi Matisimiz. Xo'p, kraskasi bormi buni? 30% Oldi orqalari butunmi? Oldi orqa butun. Butun ha? Mashina mana holatda. Oldi orqa butun ekan. Metan gazlari bor. Metan gazi bor. Otmish beshtali metani. Ha. Motor holatimiz. Yumshoq balonlar, chexol, ilolim bo'lik, rul holatimiz. Ko'rishingiz mumkin. 412 ming. Chexol yangi qadab qo'yilgan. Ostog'a narx qancha buni? 3800. 3800 kelishtiramiz, ha? Ha. Bugun qanchaga bermadingiz naqdga? Sir bo'lmasa. Bermaganingiz bo'ldimi? 3.5 ga beryapmiz. 3.5 ga hozirda berilmayapti. O'tdi, tur. Variant bormi? Barter, bank. Bank. Bank orqali kelishamiz. Beramiz. Aha. Nomeringiz-chi? 93-lik. 93-lik. 447. 447. 75. 75. 55. 55 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin. 2009. Nechi yil buni? 2012-yil. Kraskalari-chi? Kraskasi 30% 40% bor. 30-40%. Mashina kondisioner bor ekan-a? Lyuks kondisionerlar ham ishlaydi. Benzindan mashina. Benzinda gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan, balonlar yangi. Xo'p, narxini qancha deyapsiz buni? Narxi 3800 kam. 3800 kamini qilib beramiz. Xo'p, variant bank barter. Bank qilib beramiz, puliga qarab kelishaveramiz. Qancha puli bor chiqadi misol, eng ozi? 1.5-1.200 puli bor chiqaradi. Sizlar chiqaradi-da, 1.5-1.200liklar chiqaradi, aka. Telefon nomer qaysini qo'yamiz? 94-lik. 100 0400. Naqdga qanchaga bermayapmiz buni? Aka, o'tgan bozor 3.5 ga bermadik. Aha. Agar sotilmasa 3.5 ga hozir berib yuboramiz. Sotilmasa? Sotilmasa internetga qo'ygan kuningizga sotilmasa 3.5 3.5 ga beriladi. Bunisichi bestimiz. Bu best qilingan MX. MX best qilingan. Rossiyadan eksportdan. Propani bormi? Propan bor ichida. Propanlari bor. Xo'p, salon mana lilolim polik. Ha. Chexol poliklari qilib bo'lgan ekan. 359 ming tablo. Prostoym bu? Prosto balon. To'tta yangi. Balon motor qilmaydi. Zavod tushgan shunaqa bu, ha? Buni narxi qancha? Aka, 4300 narxi aytyapti. Aha, 4300 narxi aytilyapti. Kelishamiz kami bor. Kelishtirib beramiz. Bank variant. Banki qilib beramiz. Qilib beriladi. Puliga qarab turib o'zi olib chiqib bera oladi bank. Bo'la oladi. Qanchaga bermayapsiz buni naqdga? Aka, 38-39 ga bermay turibmiz. 38-39 ga hozirda berilmayapti, ha? Yo'q, bermayman. Ikkita joyda, mana shu yerda petnosi bor, mana shu ikki joyda kraskasi bor, xolos. Qolgan joyiga kluch ham tegmagan, ko'rdingmi? Toza. Mana qara. Tagini ham ko'ring, tagiga ham kluch tegmagan. Taglari ham joyida kluch tegmagan. Nomer qaysini qo'yamiz bunga? 94-lik. 94-lik. 100-0400. 100-0400 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Avtomat korobka. Qo'ygansiz, buni arzonroq beraveramiz. Unga ham puli bo'lsa. Nechi yili buni? 13. Kraskasichi? Kraskasi bor, bir 30%. 30% kraskalari bor.
Qanchaga berib yuborasiz buni? Aka, buni o'z qog'oziga ham 5000 dan haytgandik. Xo'p. Hozir bizcha pul zarur bo'lyapti. Pul zarur. Ziyoniga ham berib olamiz agar sharoitga qarab turib. Berilaveradi. 4500 kami bor. Propani bormidi buni? Propani bor. Propani bor. Kami bor kelish olaman. 4500 kami bor ekan. Qancha puli bor chiqadi? 1200 puli bor, 1500 boriga chiqarib bera olaman. Konditsioner bor ekan, akkumulyator yangi, motor holatlarimiz. Xo'p, qaysi nomerga aloqaga chiqsin? 94lik 100 0400. 100 0400 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanamiz. Avtomat, konditsioner bor, propani bor. Propani bor. Matisimiz aloqaga chiqib o'rasizlar. 134000